Узрипорт ТВ тақдим етеді. Qatag'on davri qurbonlarini yodga olganda birinchi xayolingizga keladigan simo bu albatta Abdulla Qodiriy. Bitta sizda emas, ko'pchilik Qatag'on davriga murojaat qilganda o'sha o'tmishni eslaganda ko'z oldida Abdulla Qodiriy simosi gavdalanadi va bu har jihatdan to'g'ri albatta. Lekin o'tgan asrning 30-chi, 40-chi, 50-chi yillarida, hattoki keyingi 10 yilliklarda ham Qodiriydan kam azob chekmagan, qiynalmagan, o'sha mash'um 42-chi xonada 1001 azoblarga duchor bo'lgan bo'lsa ham o'zligini sotmagan, vijdoniga xiyonat qilmagan, o'zbek xalqini shanini ulug'lab ketgan o'nlab ziyolilarimiz bor va ularning ana shu ayanchli taqdirga sababchi bo'lgan insonlar ham bor. Siz ularni bilasiz. Va afsuski, tarixning mana shu qora sahifasi, chirkin sahifasi uzoq yillar davomida o'qilmadi, o'qitilmadi. Keyingi daqiqalarda bo'ladigan suhbatda tilga oladigan ism-shariflar, o'sha insonlarning nomlari, ular qilgan ishlari sizni biroz hayajonga solishi mumkin, hayratga solishi mumkin, hattoki nafratingizga ham sababchi bo'lishi mumkin, lekin baribir biz haqiqatni bilishga haqqimiz bor va unga tik qaraymiz. Efirda bitmas xazina ko'rsatuvi. Agar otam haqida qatlnoma kabi hujjatli asarlar bo'lmaganda biz Qatag'on qurbonlari hayotiga oid ma'lumotlarni bu qadar aniq bilmas edik. Chunki bu asarlardan boshqa yozilgan kitoblar biroz taxminlarga asoslangan. Qatlnoma kabi asarlar esa uzoq yillar davomida Davlat xavfsizligi qo'mitasi arxividagi saqlanib kelingan o'sha aniq faktlarga asoslangan va bu asar bugun qo'limizda bor. Bu asarlarni o'qib biz o'sha davrlarga sayohat qilishimiz mumkin. O'zimiz bilgan adiblarning qilgan ishlari haqida aniq faktlarga ega bo'lishimiz mumkin. Ya'ni bu asarlarda ochiq haqiqatlar keltirilgan, shuning uchun ham juda ko'pchilik kitobxonlar ularni o'qishga botinishmaydi. Haqiqatga tik qarashga qo'rqishadi. Men shunday kitobxonlarni bilaman. Lekin nima bo'lganda ham biz haqiqatni bilishga haqqimiz bor. Bugungi suhbatdoshim ham haqiqatga tik qaraydigan İnson, yozuvchi, qatlnoma asarining muallifi Nabijon Boqiy. Assalomu alaykum, Nabijon aka, xush kelibsiz. Rahmat. Umuman bir narsani tan olish kerak, bunday asarlarni yozgan adiblar baribir qandaydir chig'riqlardan o'tadi. Bu kitoblarni qabul qilinishi, kitobxonlarning qo'liga yetib borishi ham o'zi amri mahol. Qanday kutib olindi bu kitob? Oddiy haqiqatni aytishda baribir Tolstoy zamonida ham Talos endi kirib kelgan paytda adabiyotga qiyin bo'lgan. Asablar turgan bu tomonda, nima turgan Nekrasov bu tomonda, hamma rus elitasi bu tomonda, lekin senzura o'zinikini nima qiladi, nima qiladi. Keyin hali urush vaqtincha ancha boradi yozilishga. Urush vaqtinchaga hali endi tayyorgarlik ko'ryapti. Ko'rayotgan nimani, nimasi ahvoli bunda, bunaqa asar men. Necha yashar bo'ladi Talosda o'sha paytda? 25-26 yashar. Nima jin? O'tkirayotgan shu o'tirdi bir yilcha bu nimanda qo'liz mana. Keyin dushanbada dedim o'zim kelsam, yo'q hali nima qilyapmiz, masal qilyapmiz, unda qilyapmiz. Erkin aka o'qib bermay mumkin. O'qib beradi, nega bermadingiz? Endi men bersam nima qilib bo'lmasin, siz nima qiling. Bo'pti, elti berdim Erkin aka, Erkin o'g'il aka. U 2 haftadan keyinmi bordim, borsam xonasida o'tiribdi. Oshkoralik komissiyasi raisi edi. Olisavet. Keyin Erkin aka choy damlab qo'ydi, kotapasiga oldimga qo'ydi. Ichib o'tirib bor, u varaqlayapti, boshini changallayapti, varaq o'tirdi. Ko'p o'tirdi. Yarim soatga ko'proq o'tirdi. Bundaqa bu darajada deb o'ylamagan dedi. Biz ustozlarimiz, hammasi ustozlar edi, tilga olingan nimalar. Men eshitganman, qulog'imga chalingan dedi. O'sha katta odam ham aytgan dedi. Lekin bu darajada deb o'ylamagandim. Evet. Ana o'zini 20 kundan beri o'zi kelolmagan. Erkin aka o'zi ham Erkin Boqiy deb. Xo'p, ulardan keyin qisqartirilgan joylari bo'ldimi? Ha, albatta nima. Nimalar qisqartirdi? Jurnalda chiqdi birinchi.
qisqartirilgan. Hozircha? Hozir yo'q. Hozir shunday. Birinchi yozganingizdagi ma'lumotlar qayta kiritgansiz. Ha, albatta. Lekin hozirgi savolim uchun avvaldan uzr so'rayman. Menimcha o'zim ham o'qib chiqdim, lekin uzoq yillar davomida o'sha KGB arxivlarida ishlagansiz va yig'gan ma'lumotlaringizni 10dan bir qismi kiritilgan, adashmasam. Shunday. 10dan bir qismi. Bitta shu tushundim. Nega? Faqat endi juda katta material bor-da. Juda katta material bor endi. Lekin kerakliklari kiritilganmi? Keraklari men lozim ko'rgan, men birovni yonni olish uchun shunchun maqmadim. Men lozim topgan manalarda ular chalg'imasin degan ma'noda nima qilyapman? Keyin 20-chi yillar masalasi bor-ku. Juda katta materiallar bor 20-chi yillarga tegishli. Hali Ibrohim Beylar partiya arxivda olingan nimalar. Uni ishlash uchun bilasizmi? Oho. Mash qodirning masaga hammasi to'ladan shular. 96 bellik varaqlar, nimalardan daftarlar. Qo'lda yozganman masalan. Qo'lda. Nima qilingan? Siz bu kitobni yozishdan avval biroz cho'chigansiz. Ya'ni G'afur G'ulomni nazmi va nasridan, Oybekni Navoiysidan va hikoyalardan, Qahhorni qissalaridan, Sarob romanidan o'quvchi kitobxon yuz o'girmasmikin deb qo'rqqanman, cho'chiganman deganingiz. Lekin nimadan qo'rqsa, o'sha oldiga keladi. Gumon tasdig'ini topmadimi, bunday voqea bo'lmadimi? Yangi o'quvchi o'qisa-da, Qahhorda yo G'afur G'ulomda shun bolasi bor qoladi, menimcha. Shun bola va boshqa nimalari prozasi. Dahshatli tili. Dahshat tili bor-ku nima G'afur G'ulomda. Ular qolsa kerak, lekin endi bizda haykallar qo'yib qo'ygan. O'shani menimcha uni ham haykallab turish kerak menimcha. Nima bo'ladi, olib tashlashmi, nima o'zgaradi? Turursin, ko'rsin. Borib ko'rsin. Ish olamanmi deb nima qilib. Ko'rsin nimalarni. Endi hammasi yoqmasa yiqitib-a, nima qilib. Demak, xullas, oson bo'lmagan. Endi bu kitob bilganlar uchun achchiq haqiqat aytganimizdek, bilmaganlar uchun dahshatli asar. Endi bilganlar juda qattiq hayajonga berilmay qabul qilishadi, tez hazm qilishadi. Siz o'zingiz o'sha arxivlar bilan ishlayotganda, ma'lumotlar bilan ishlayotganda qaysi joylarda hayajonlandingiz? Nimalar sizni g'azablantirdi? Uning ichida G'afur G'ulomni nimasini ko'rdim. Ko'rganmanda. Keyin Qodir haqidagi narsalarni. Shular hammasini aytish shart emas edi-ku. Sen bo'l guvoh yo'q boshqa. Uni yana shuni 56-chi yilda yana qaytaryapti. Bu G'afur G'ulomda aynan nimasi. Usmon Nosirdek delosda uni nimasiga sababchi bo'lgan nima odam uyg'unmi deb o'ylardim. Shu uyg'un haqida har xil nimalar yozardi-da. Afsuski unmas ekan. Uyg'un deydigan danoslari nimalar yo'q. Boshqa bir taniqli adiba. Nima G'ayrati, G'ayrati domlani. Unik 18 betlik diagonal nima yo'lda daftar bor. O'sha to'la. Butun nimalarni. Lotin alfabeti yozib nima qilganlar. O'zlarini, qalamkash do'stlarini haqida ustad haqida yozib berishlarini. Shundan ta'sirlangansiz. Ha, hayron bo'lganman. Hayron bo'lganman. Nima bularga nima manfaat ekan bulardan? Kim bular? Shu nimasidan o'lib ketyapti-ku keyin. Faqat ular 25-26 yoshlar edi, masalan, Usmon Nosir. Ha, nima ham yosh katta emas edi. Qodir edi, boshqasi edi. Xo'p, o'zi bu to'lqin qachon boshlandi? Xalq kimni quruq va'dalari evaziga aldandi o'sha vaqt? Kim aldadi? Nega bir-birini sotib ketdi odamlar? Bunga nima majbur qildi? Hujjatlar, siz ishlagan hujjatlar nima deydi shu haqda? Endi bu savolga oddiygina qilib hamma bilgan javobni aytishimiz mumkin, lekin hujjatlar nima deydi? Nuriddin Akramovich bilan Hikmatga gaplashganman. Biz 50-chi yillarda birinchi kotib bo'lgan odam, markaz komitet sekretari bo'lgan. Shu odam juda u davlat arbobi edi. Afsuski bizga kam nimasi deyildi. U Rashidov keyin aytgan, kel birga ishlaymiz keling debdi. Afsuski Moskvadan qo'yishmadi buni. Biqqimiz Rashidov bilan kelsa agar tandem bo'lardi agar. Juda katta nimada. Ikkalasi 17-chi yil nima qilingan urushda qatnashgan odamlar. Shu qoladigan ishlar qilish mumkin bo'lgan nima edi?
Menimce eğer Reşit üçün onu vafat etmegende 83'te yani 5 yıl tirik koyganda var mı? Bunlar başkaça ne kılardı? Bana baltık koyun nemalara. Ulan hemen Osman'ın çıkmadı ya liderlere. Bunlar göre bir gün nemalarda açıktı. Ki hatta Prus günü hatta KGB'nin hemkarlığı yanıken ki hemkarlığı kanağı kadar. O da su verdi. Şimdi azı bugün maklışka. O yerdeki malumatlarını okuyanda, mesela şu şura davrı hakkında, şu tüzüm hakkında yeterli malumat ki egi bulmayan kitabhan, mesela şu apresiyan, trigoluflarını, uzun ham tergu kılınıp, otuge hukum kılınganını okup, ya şu payetliyem adalet bulgen eken, mana ularni o'zi ham bizani ziyolilarimizni boshiga yetgan ming bir azobni solgan o'sha tergovchilarni o'zi ham otuvga hukm qilingan ekan-ku, adolat bo'lgan ekan-ku degan bir noto'g'ri tushunchaga kelib qolishi mumkin-da, chunki bu o'yin aslida kimga kerakligini bilishmaydi, bu o'yinligini ham bilishmaydi. A bizni sanoqli ziyolilarimiz o'sha o'yinda bajonidil o'sha sahnada o'ynab berishgan, to'g'rimi? Lekin bitta savol-da, bu o'yin kimga kerak bo'lgan va nima uchun o'sha og'a bekiflar Trigoluflar nega otuvga hukm qilingan? Nima uchun ular keyin bir-birini sotishgan? Odamlarda Stalin aslida insonparvar odam bo'lgan. Partiya hamma narsani biladi. Bu bilmagan paytda buni bo'ldi, uni bo'ldi deb. Doim biz shunday deb aldadik-ku, nimalarda. Biladi, bilsa nega nima qildi? Mana atalab bu o'sha nimani? U bu tuzum odam xort tuzum edi. Odam xort tuzum. Mana bu Komünizm degan nimalar ham, ideyalar ham, boshqalar hammasi u oyoq osmondan keltirilgan. Ular hammasi Lenin o'zi boshida bilgan, o'sha 22-yilda bildilar o'sha nimani, qo'ldan ketganini, nimalarni. Bu yovuzlikka kirib ketganini bildi. Avom bilmaydi, albatta bilmaydi. Avomda bildiganlarni yo'qotadi. Yo'qotdi. U yoqqa nima uchun nimaga Ukrainaga nima qildi? Ko'p odamlarda surgun qilindi. Keyin Tojikistonga surgun qilindi. Katta esi bor odamlar o'sha. Esi bor, esi bor keyin to'rtta odam ergashadigan odamlarda. Shunaqa yuboribdi. Hujjatli joyini o'qiganimda Trigulovni Og'abekovga qarshi bergan ko'rsatmasi hayron qoldirdi meni. Vaholanki Trigulov Og'abekovga ishlagan, Og'abekovni o'zi ular xullas bir yoqadan bosh chiqarib, ziyolilarimizni boshiga yetgan o'sha mash'um o'sha azobli 42-chi xona ham Og'abekovni ko'rsatmasi bilan kiritilgan, to'g'rimi? Lekin nimaga Trigulov Og'abekovni sotgani meni hayron qoldirgan. Endida biz uni orqasidan nimani bilmaymiz-da. Manzaralar bilmaymiz, nima bo'lyapti, nima qo'yapti, kim chaqirdi bunga, bu nimani aytdi. Uni o'ldirish aniq bo'lgan, o'ldirish va shuni nimasi kerak bo'lgan. Xullas qorani oq deyilgan, oqni qora deyilgan. Ular hammasini yo'qotib yubormagan. U boshqa nimada turibdi? Boshqa yerda turibdi o'shalar. Qaydatlar yana kamida 10 yil shug'ullanish kerak. Yana nega u aynan o'zini nimasini sotyapti degan savolga o'sha yerda javob bola bor ichida. Endi ular odamlar nimasidan chiqib ketgan? Odamlar. Insoniylikdan-a? 56-yillarda adashmasam, tergov qilinganda ular shu Qodiriyni ham oqlashgan-ku. Oqlash nega kerak bo'ldi? O'sha keyinchalik Habibulla Qodiriyni shu ishni ko'targanlardan keyin adashmasam Grishnikov ishni ko'targandan keyin tergovchi xo'p bulardan qo'rqishni Og'abekovga nima keragi bor edi? Nimadan qo'rqadi endi? To'g'rimi? Og'abekovni ko'rsatmasi bilan mingdan ortiq ziyolilarimiz o'sha o'zbeklar umuman aybi tasdiqlanmagan holda qamoqqa olingan va aybsizligi tasdiqlanganlar ham qo'yib yuborilmagan. Og'abekovni o'limini kimga kerak bo'lganini ayta olasizmi? Og'abekov va Trigulovni hayoti bilan bog'liq ma'lumotlarni atroflicha o'rgana oldingizmi yoki faqat o'sha hujjatlar bilan ishlashga imkon bo'ldimi? 37-38 yilda unga zakaz berishgan ularga, o'sha Trigulovlarga, yonimaga ham, Og'abekovga ham armaniku. Ular bular xalq dushmani, shunga maslahat nima qilgan deb topshirib berishgan. Ikkinchi jahon urushi nimasida, arabasida bularni yopish kerak edi. O'sha nimalarini ishlardan emas, yopish kerak edi. O'shani ustiga buni ustiga qo'yib yuborish kerak edi. Va ularda nimaga yuboryapti? Shtraf batalyoni. Ata yo ularni yo qoladi. Ya'ni bu tergovchilar. Ha, shu tergovchilarda yo'q, ularda. O'sha tergovchilarda o'lib ketishi mumkin, bir otilib ketadi masalan. Shuning uchun deyarli tirik qolmagan ularda. Bu tuzum kimga kerak bo'lgan? Bularning tepasida kim turgan? Xrushchovmi? Xrushchovdan keyingi davr-ku bu. Otilib ketdik ular 40-yillarda. Birinchi jahon urushi, ikkinchi jahon urushi paytida ketyapti.
hazır hazır ketyapti da. O Stalin'de demesi de. Şu tuzumu devamı mı? Şu şahsi sığınışını devamı mı? Lekin Khrushchev ne ozi inkor qilgan. Şahsi sığınış deb qat'i qoralagan. Lekin baribir şu tuzum devam etgan demoqchisiz de. Endi juda murakkab nimalar. Uning ichida oho, ko'p kitoblar o'qish kerak yana nimalarda. Nimaga bunday qila? Deganda baribir konkret yo unda yo bunday deb xulosa chiqarib bo'lmaydi baribir. Endi nahotki shu darajada odamda nimasini yovuzligini chegarasi bo'lmasa nahotki. U adabiyot nima yaxshi tushunganmi? Aslan o'qigan, nima qilgan? U chegarasi yo'q uning nimalarda. Endi uni uning uchun yana alohida tadqiqotlar kerak. Nima deb o'ylaysiz, Abdulla Qodiriy, ha? O'tgan kunlar Mehrobdan chayon romanlari orqali shu romanlarni endi sabab qilib olingan va hayotiga nuqta qo'yilgan, uni qanday o'ldirilgani ham bizga qorong'u, lekin o'sha vaqtda o'sha Marksni, Leninni targ'ibotlarini o'zlashtira olishga ulgurmagandi. O'tgan kunlar romanini yozgandi. To'g'rimi? Mehrobdan chayon romanini yozganida. Agar o'zlashtira olganda Marksni, Leninni targ'ibotini o'sha yo'nalishdan ketarmidi yoki oqimga qarshi suzmasmidi? Nima deb o'ylaysiz? Menimcha fitratam, cho'lponlam bular 37-yillarda bir sindirilgandi. Sindirilgan. U Xudosilar degan jurnal chiqqan, o'shunda fitrat degan nimalar shaxs sifatida sindirib, egib sindirilgan. Qodir o'zi ham nima obid ketman tipidagi narsa yozarmidi? Yozardim. Menimcha o'sha keyin buni nimalar bor, davom ettirdik-ku. Qahramonlar. Shular tipidagi bir narsa bo'lib qolardi. Ya'ni palada narsa yozardi. Oqimga qarshi suzmasdi demak. Yo'q. Lekin u bilan menimcha u degani 80 yoshar yashaydi, uzoq yashaydi, hamma narsa buni uy joylari bo'ladi degan gap emas. Degan emas. Degan emas. Baribir vijdonni sotmasdi, o'sha so'zda turardi. U o'zi nimasi bilan u uzoq yashamasdi. Nimalar? O'sha Qodiriyning mushtum jaridasida e'lon qilingan yig'indi gaplar. Yig'indi gaplariga Ikromovni qanchalik aloqasi bor? Aloqasi bo'lganmi? Menimcha Ikromovda uni yonchi yosh Qodiriyni juda qattiq hurmat qilgan. Uni yarim hasil nimasida. Uni haqorat deb o'ylamagan. Haqorat deb o'ylamagan. Va Ohanbobo ham. Ohanbobo nima qiladi-ku endi buni? Haqorat deb o'ylamagan, chunki Qodiriyni haqqi bor deb o'ylagan bu nimaga? Mana haqqi bor. Bu biz haqimizda shu etmasa kim etishi mumkin biz haqimizdagi tanqidlarni. Deb buni yo haqorat emas. Lekin 3 oy adashmasam qamalib chiqqan. Qamalib chiqqan, ha. Chunki meni qo'ymaydi nimada. Chunki u keyin amnistiya beradi. Mana u jinoyatni olib tashlaydi. Majbur bo'lishgan demoqchisiz. Shu Obid Ketmonni ham yozishiga Fayzulla Xo'jayevni ko'rsatmasi bilan degan xulosaga keldim. To'g'rimi? Ha. Lekin qayta o'qisangiz juda maroqli asar. Obid Ketmon. Uningda tiplarida qarang, juda jonli nimalar. Qovun seyli bo'ladimi, boshqasi bo'ladimi? Juda Qatlnomani o'qimagunimcha Aleksey Tolstoyni Abdulla Qodiriy bilan o'rtasidagi munosabati, do'stligi juda mustahkam bo'lgan deb o'ylardim. Lekin Qatlnomani o'qigandan keyin bu fikrim biroz o'zgardi. Chunki Aleksey Tolstoy Qodiriyni qanchalik qiynalayotgani hammasini bilib turgan, Stalin bilan juda yaqin bo'lgan, Stalinni eng yaxshi ko'rgan adibi bo'lgan, lekin biror marta jon kuydirmagan. To'g'rimi shu xulosa? Qarang, men Said Ahmad Davlatovga siz qamalganingizdan ustozingiz meni g'afur g'ulom, badatul qahor nega bir og'iz aytmagan? Bu unaqa emas deb aytsa bo'lardi-ku nimalarga deganman-da bir marta aytdim shu gapni ikki marta aytdim siz bo'lsangiz qamoqdan kelib yana o'sha eshikda yana o'sha ustoz shogird bo'lib davom etaverdingiz desam deganman-da uch to'rt marta gapirgandan keyin javob berdiki qara men o'sha gapni qachondan beri bir oydan beri o'ylayapman meni hayolim kelmagan ekan dedi uni xafa bo'lish mumkinligida ulardan xafa bo'lish mumkin hayolim kelmaganda aytdi Buru haqida jon kuydirgan payt emas edi. Mumkin emas edi. O'rniga qo'yib ko'rish kerak. Ha, baribir o'rniga qo'yib, keyin xulosa chiqarish kerak. Men ko'pincha men hujjatlar bo'yicha yozdim, yozganman ko'p. Keyin ishimchida bular nolaga o'tirardi, tomosha nima qilib olardi. Yozishga ham qo'ymasdi, ijodga ham qo'ymasdi. Ha, nima qilardi? Shu o'zicha nima qilardi? Lekin qo'rquv baribir yo'q edi menda. Baribir lekin bular aytganman, sizlar odam xo'rsizlar, odamlar haqida men roman yozaman. Materiali yig'ib qo'yganman, xotirjam bo'linglar. Deb ko'p marta aytganman.
Şu holatda his qilgansiz Qodiriylarni, cho'lponlarni, Usmon Nosirlarni holatini. Juda dahshatlimi? Ha, albatta. 42-xonani ko'rganmisiz? Yo'q, afsuski men pastga tushmadim. Pastga tushmagansiz. Siz so'ragan ma'lumotlarni ularni o'zi olib chiqib bergan. 42-xonani o'sha hozirgi shahidlar xotirasi muzeyida bir vaqtlar oldingi muzeyda biroz o'sha paytdagi taassurotlarni ko'z oldimizda o'sha holatlar tasvirlanishi uchun bor edi muzeyda shunday eksponatlar. Hozir esa yo'q, afsuski. Nega olib qo'yishdim? Olib qo'yishgan, muzey umuman o'zgartirilgan, hujjatlar keltirilgan, lekin haykallar, o'sha do'ppi kiyib o'tirgan qodiriylarimiz, cho'lponlarimiz, Usmon Nosirlarimiz yo'q u yerda. Siz menga suhbatdan oldin bergan o'sha Abdulla Qahhor haqidagi ma'lumotingiz, qisqagina shu maqolangiz kitobga yangi kiritiladigan. O'qiganimda to'g'risi hayratga tushdim. Mana qarang yana. Chunki u yerda G'afur G'ulom, G'afur G'ulomni Abdulla Qahhorga bergan to'g'ri ma'lumoti, tavsiyasi, maslahati, Kibriyo Qahhorova bilan bog'liq ma'lumotlar. Bularni ham arxivdagi o'sha aniq faktlar asosida oldingiz-a, jamladingiz. Nega Oybeklar kiritilmadi, masalan? Qahhor, G'afur G'ulom, Kibriyo Qahhorova. Ularda alohida nima yo'qda meni? G'afur G'ulom haqida yoki nima haqida? Bundan tashqari mavjud hujjatlardan boshqa hujjatlar bo'lgani uchun Qahhordiki bor. Bo'lgani uchun nima qildim? Bitta narsa aniqki, Qahhor o'lgandan keyin uning ayoli 1 yil davomida qo'lizmini yoqqan. Qo'lizmini yoqib tashlagan. Chunki arab ilmosida yaxshi o'qiyardi, u davlatga xayr-xohlik narsalar emas edi, yozgan narsalari Qahhor bilgan, o'zini qanday nima tushganini. Nega 60 yoshda o'lib ketyapti? Qarang, u 60-61 yoshda bo'lib hamma yo'q. G'afur G'ulomni eshitganman. Mirzaga aytadi, kechalari sahrab turib ketadi, keyin ko'chaga chiqib ketadi, baqirib, chaqirib, nima qilib. Ular hammasi keladi-ku nimalar. Odamlar. Ko'z oldiga keladi, boshimizga keladi. Vijdon qiynalgan emas. Albatta, albatta. Vijdonsiz bu. Qarash mumkin emas. O'zbek adabiyotini shanini urg'lab ketgan adiblar sifatida men Shayxzodani ko'raman-da. Shayxzoda ham shu Qatag'on davrini qurboni bo'lgan. Albatta. Ozarbayjondan qochib kelgan, o'sha muhitdan o'zi qochib kelgan, lekin bu hol O'zbekistonda ham shu holatni guvohi bo'lgan, lekin boshqa juda og'ir kulfatlar tushganda ham, shu 10 yilga qamalganda ham Qodiriyni sotmagan yozuvchi. Potor. Lekin Qodiriyni sotmasdan uni maqtaganlarning ahvolini o'qiganimiz uchun bilamiz, to'g'rimi? Lekin Shayxzoda qanday omon qoldi? Bu Stalinning o'limi bilan bog'liqmi yoki boshqa? Menimcha Stalinning o'limi bilan bog'liq, bog'liq. Keyin bir matonatli odam edi, menimcha. Juda matonatli odam edi. Matonatli odam. O'sha nafsini tek kiyib olgan, hatto oxirgi tergovda ham Abdulla Qodiriyga umuman qarshi ko'rsatma bermaganlar-da. Faqat maktab o'tgan kunlar romanini ham, Mehrobdan chayon romanini ham o'zbek adabiyoti uchun kerak bo'lgan asarlar sifatida ko'rsatganlar. Qarang. Istasa shaxs o'ziga bog'laganda zarinda shaxs qatlnomani o'qigan kitobxon Qodiriy 38-yil otilmagan degan gumonga ham kelib qoladi, chunki sizda shunday taxminlar bor, shunday taxminlarni kiritgansiz. Qodiriy 38-yil otilmagan, chunki ancha yillardan keyin Habibulla Qodiriyni oldiga kelib, farzandlarini oldiga kelib, otangiz tiriklar, sizga salom aytib yubordilar deb 20-25 yildan keyin yana o'sha insonlar kelishgan. Buni qanday izohlab berasiz? Meni o'zimcha gumonlarim bor, lekin siz nima deysiz bunga? Men qarang, shu gapdagi aytmatik bilan gaplashib o'tirganimizda ham unga ham ism nimasi bor, singlisi bor, Roza. Rozaga men Leninkot olyapman dedi Moskvada. Butun dunyo men nima qilyapti? Bada bo'lsa, Roza televizor ko'rib turganda bittasi tashqari chaqirdi. Sen nima qilgan? Xotirjam buni To'raqul Aytmatov hayot xotirjam bo'lgan qiyin bo'ladi. Unga aytgan. Kim? Lekin Chingiz Aytmatov otasini topgan. Topgan keyin. Nima uchun Abdulla Qodiriyni farzandlari qidirishmagan shu voqeadan keyin, kelgandan keyin bir joylarda taxminga bordim, kuydirib yuborilgan. O'sha yerto'lasidagi olovga kuydirib yuborilgan. Siz keyin 20-30 yildan keyin kelib, Qodiriy bobomiz tiriklar, o'sha konlarda, og'ir konlarda mehnat qilyaptilar deb yozgansiz, deb aytishdi deb yozgansiz. Bu gapingiz bilan Qodiriy 38-yil otilmagan demoqchisiz. Qodiriyni
avlatları atrafıdaki ne var mı? Avura. Şularda şantırmaşı buradan. Şularda onu en fazla nefret bilen ne bakmasın deyip. Kotarılmasın. Kotarılmasın. Hat yazmasın. Tarihini titkilemasın. Otmuş gibi müracaat kılmasın. Hırlas. Çalgı tutuşun. Şu. Çalgı tutuşun nazarımda. Menimce... Lekin Ağa Bekifler, Trigolovlar tergov qilingan ku Grishnikov tomonidan. Nima uchun o'sha vaqtda so'ralmagan? Qodiriy qanday yo'llar bilan o'ldirilgani haqida Ağa Bekifdan. Endi so'ralgan bo'lsa ham yozib qoldirilmagan. Yozib qoldirilmagan. Chunki dahshatli nimada uni bu tuzum deb butun basharasi ochilib ketardi. U uni tasavvur qilib bo'lmagan darajada. Menimcha o'shancha qoldirilmagan. Aytilgan menimcha. Aytilmasa mumkin emas. Aytilmasligi mumkin emas. Emas, mumkin emas. Lekin men dedim, afsuski bizda o'sha nimada ishlagan nimalar ko'plari o'tib ketdi-da. O'zbeklar topish kerak edi yoki kattaroq nimalarda. Aytilgan emas. Mumkin emas aytilmasligi. Tarixni ochib tashlay oldim yetarli darajada deb o'ylaysizmi? Qatlnoma orqali? Yo'q, bu bir nima xolos, bitta. Mayli shu Qodiriyga oid. Ma'lumotlar yetarli darajada. Menimcha mana faqat qahr haqida narsalarim to'g'rimas edi. To'g'ri mana endi bo'ldi. Menimcha endi bo'ldi shekilli. Men aytaylab bunosini yomonlab, bunosini nima qilib? Balans ushlandi demoqchisiz. Unaqa boshlayman deb nima yo'q edi men, mo'ljalim yo'q edi. Bo'lganda ham kitobxon hukmiga havola. Tamam. Xulosani o'zi chiqarib oladi. Va muhimi ana shu xulosa haqqoniy bo'lsa bo'ldi. Navjon aka sizga katta rahmat. Bergan ma'lumotlaringiz uchun yetarli darajada ma'lumot berdim deb olasizmi? Xuddi qatlnomaga kiritilgan ma'lumotlar kabi intervyuda ham shu ma'lumotlar ochib bera oldingizmi? Bilmadim. Endi senzuramiz bor sizda. Senzura bizda yo'q. Yo'q-a? Yo'q. Chiqqandan keyin nima qiladi? Xudo xolisdi. Sog' bo'ling. Rahmat sizga ham. Hammasi uchun. Rahmat. Kitobni olasiz. O'zingizga-da bu. O'zi aslida qatlnoma menda bor. Mayli bo'lsa ham. Lekin baribir olaman, uyalmasdan. Rahmat sizga. Kimga deb berasiz uni? Ha. Yo'q, o'zi tursin. UzReport TV taqdim etadi.